Assalamu alaykum hurmatli bazor tomoshabinlari. Azizlar, bugungi videomizda 7:3 Q90 mahalli xonamiz inshaalloh o'sha abajarlar tayyorlash boshladik. Natija patalog bo'lgan 150 mingdan qilib beriladi. Bemalol murojaat qilaverasiz, 100 ming so'm adnatonlik ekan. Ustalarimiz tortib ketishgan. Biz aboyda 50 mingdan qilib beramiz. Rok mechlatiladi, 2 slash qilyotgan. Batafsil hammasini video davomida ko'rasizlar. Hozir avzolni ko'rsatamiz. Xonamiz natijniy patalog bo'lgan. Surxondaryoga ham xuddi ana shu kopiya variantini qilgandik. O'sha patalogimiz o'zi bu ikkinchi marta, ikkinchi o'sha fazli xonadonda bo'lish. Devorimiz o'sha grubroq ishga turka urilgan sementli shuvoq. Bir 2 oy oldin qildirib qo'yilgan bu. Hozir birinchi sloy o'sha rotni o'tamiz va ikkita shpaklovka bo'ladi. Aboyga tayyorlaymiz. Batafsil kuzatib boringlar va promoy bo'lgani uchun tiyaga yuriladi. Lipka, ya'ni o'sha pukak tiyagidan bitta qator o'tamiz, batafsil kuzatib boringlar. Ush biz akasimiz Qashqadaryo kasb tumani Qamish qishlog'ida joylashgan. Eshiklar kelgan, quriladi, hammasini pollar kraska bo'ladi. Birinchisida qo'yinglar, batafsil ko'rsatib o'tamiz. Azizlar, batafsil kuzatib boringlar, kanalimizda hammasini aytib boramiz. 50 mingdan qilib beramiz devorni, aboyini. 150 mingdan ustalamiz tortib ketishgan mana natijniy patalog. Kimga mana shunaqa natijniy aboy xizmatlari, pol, o'sha MDF dekor, MDF dekor variantli kerak bo'ladigan bo'lsa, gipsokarton bemalol qaysi qo'yinglar, Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom eting. Juda ham qalin yegan lekin devorimiz. Hamma topganga Alloh baraka bersin. Bizni kuzatib boring. Qo'ramati YouTube kanalimizda Instagram, Telegramni obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar. Rahmat.